Kecha kunduz sizda xayolim, uzr agar kelsa malolim. Netay sizdan xavotirdaman, o'zingizni asrang halolim. Yo'lingizni kutgan ko'z uchun, bergan va'da, bergan so'z uchun, qiyomatda yorug' yuz uchun, o'zingizni asrang halolim. Keragimsiz farzandlar uchun, sog'ligingiz muhim biz uchun, doim duodamiz siz uchun, o'zingizni asrang halolim. Bu hayotda yashab yuribmizki, har birimizning qalbimizda, hayotimizda muhim o'rin egallagan insonlar bor. Ular bilan yashash maroqli, hayotimiz zavqli. Shunday ekan, mana shu yaqin insonlarimiz baxtimizga hamisha sog'-omon bo'lsinlar. Assalomu alaykum. Qadrlari tog'lardan-da baland bo'lgan azizlarim, yaqinlarim, bizni g'oyibona olislardan yaqindan kuzatib borayotgan muxlislarimiz, yurtdoshlarimiz. Bugun tavallud kunlarini qarshi olayotgan jamiy yurtdoshlarimizga shukronalik ayyomlari muborak bo'lsin deb qolamiz. Ayni daqiqalarda yaqinlarimga tabriklar loyihasi davom etmoqda. Bizga yetib kelgan galdagi samimiy dil izhori bugun o'zlari oilam deya musofirda mehnat qilayotgan Shohruxbek uchun yo'llangan. Ularni tabriklab, avvalosida hayotlarining gultojisi bo'lgan dadajonlar Shahobiddin aka, boylari jannat volidalari Tamaraxon opamiz qolaversa, farzand ne'matlari Shoh Islombek, Muhammad Qodir, Muhammad Yor, erka qizlari Sumayyaxon, qolgan hamma yaqinlar nomidan umr yo'ldoshlarini Alloh uchun yaxshi ko'rib ardoqlovchi suyukli rafiqalari Nozimaxon tomonlaridan yetib kelgan mehrga, muhabbatga lim-molim bo'lgan ushbu dil izhorini Shohruxbek uchun yetkazib qo'yamiz. Baxtim, saodatim siz ila butun. Sizning borligingiz qalbimga ustun. Gar siz bo'lmasangiz umrim qaro-tun. Kunlari quyoshim, mehri osmonim, baxtimga omon bo'ling umr yo'ldoshim. Mening eng ishongan, suyangan tog'im, siz ila nurafshon gulzori bog'im, barchadan qizg'ongan yurak ardog'im, baxtimga omon bo'ling umr yo'ldoshim. Muhabbat bog'ida bog'bon o'zingiz, qalbimni shod etar shirin so'zingiz, baxtdan porlasin doim ko'zingiz, baxtimga omon bo'ling umr yo'ldoshim. Assalomu alaykum. Umr yo'llarimning eng avvalida turguvchi, menga do'st, suyanchig'im, hatto erkalansam ko'targuvchim, meni doimo ko'nglimga qarab, asrab-avaylab kelayotgan, ko'zimiz quvonchi bo'lgan farzandlarimizning mehribon dadajonisi, jonimni, jismimni o'rab turgan muhabbatim egasi, hayotim mazmuni, Allohim bergan bir umrlik baxtim, meni dunyolarga alishilmaydigan sultonim begim. Bugun ham tavallud kunlarida oilam, farzandlarim deya musofir yurtda kecha-yu kunduz bizlar uchun mehnat qilayotgan suyanchig'im, bugungi tavallud ayyomingiz, Habibimiz ummatlari safida bo'lishdek unutilmas kun qarshilayotgan yoshingiz bilan avvalo ota-onamiz, farzandlarimiz, hamma yaqinlar nomidan tabriklab qolaman. Qolaversa, shu fursatdan foydalanib, ko'zimiz quvonchi, jannatlarga hujjat bo'lguchi qizimiz Sumayyaxonni ham qarshi oladigan hayotining ilk ibtidosi, jajjigina birinchi yoshi bilan ham tabriklab qolaman. Ilohim har yili mana shunday qo'shaloq tavallud kunlarini hammamiz birgalashib qatorimizdan kam bo'lmasdan bir dasturxon atrofida qarshi olaylik. Qizimiz ham yuzimizni yorug' qilib, jannatda boshimizga izzat tojini kiydirguvchi qoriya, fozila, soliha farzand bo'lsin. Mehribonim, bugun tavallud kuningizda yoningizda bo'la olmadik, ammo qalbimdagi siz uchun eng chiroyli tilaklarimni yo'llab qolaman. Yaratgan Allohimga behisob shukr, sizdek iymonli insonni mening hayotimga umr yo'ldosh qilib bergani uchun. Shu kungacha siz bilan o'tkazgan umrimni har bir daqiqa soniyalarga ming roziman. Men siz bilan judayam baxtliman. Rahmat sizga, hayotimda borligingiz uchun. Shu kunga qadar o'z nikohingizga olgan kuningizdan boshlab doimo meni tushunib, ardoqlab keldingiz. O'rni kelsa, erkaliklarimni, injiqliklarimni ko'tardingiz. Xatolarimga ko'z yumib, yaxshiliklar bilan oilamni saqlab, farzandlarimga chiroyli ibrat bo'lib turgan
sizdek umr yo'ldoshimdan Alloh rozi bo'lsin. Shu fursatdan foydalanib, bu dunyoda borligingizga sababchi bo'lishgan duogo'y ota-onamizga ham o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Qalbimga chiroq yoqib kelgan quyoshim, sizni jonim qadar, jon qadar Alloh uchun yaxshi ko'raman. Ilohim, umrimiz so'ngigacha farzandlarimiz baxtini, rohatini birgalikda ko'rib, har bir yaxshi kunlarda yo'llarida bo'laylik. Hamma qilgan orzu-niyatlarimiz siz bilan birga ushalsin. Allohim bergan orzularimga qanot berguvchim begim, baxtimiz uchun har doim Yaratganning panohida bo'ling. Safarlaringiz bexatar bo'lsin. Yuzlaringiz yorug' bo'lib, sog'-salomat oilamizga kelishingizni so'rab duolardaman. Tog'dek suyanchim, halol mehnat ila topganlaringizga Allohim barokatlar ato etsin. Masofalar olis bo'lsa-da, sizga bo'lgan muhabbatim, sevgim, hurmatim doim qalbingizni to'ldirib tursin. Sog'inch qo'llarimdan tutib, qalbimni, yuragimni o'rtaganda shirin so'zlaringiz doim menga tasalli beradi. Hali eng yaxshi kunlarimiz oldinda. Begim, yaxshiyam borsiz. Ilohim jannatda ham siz bilan, oilamiz bilan birga jam qilsin. Haqqingizga tunu kun duolardaman. Bugungi ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Ushbu chiroyli she'riy nomani bugungi kunning arzimas tuhfasi sifatida jajja qizimiz Sumayaxon uchun yo'llab qolaman. Alloh bergan mo'jizasan nurli yuzim, senga boqsam quvonchlarga to'lar ko'zim. Boqishlaring qaysarliging xuddi o'zim, Alloh bergan omonatim, jonim qizim. Mehribonim, bunchalar ham beg'uborsan, Robbim bergan jannatdagi xurg'ulmonsan. Ming bor shukr baxtimizga o'zing borsan, jannatlarga yo'lak bo'lgan jonim qizim. Bir kun qarib qo'llaringdan tutolmasam, onam deya, otam deya erkalatib o'pgan yuzim. Gunohim ko'p, jannatlarga yetolmasam, jannat tomon yo'lak bo'lgan jonim qizim deya cheksiz hurmat ila Nozimaxon samimiy tilaknomalariga yakun yasab qolganlar. Hurmatli bugungi kunning asl sohibi Shohruxbek, xursandchilik yo'llaringiz bardavomli bo'lsin. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Bir-biringizga bo'lgan mehr muhabbatingizga, go'zal oilangizga aslo ko'zlar tegmasin. Siz qatori musofirdagi jamiki vatandoshlarimizni ham Yaratgan panohida o'zi asrasin. Ushbu go'zal taronamizni bugungi kunning eng arzimas tuhfasi sifatida suyukli jufti halolingiz nomlaridan qabul qilasiz. Gapirib bersammi sevgim, qanday boshlangan, uni deb aytsin ko'zlarim. To'du yoshlangan, bildim shunda sevgi sirin. Ko'p sirin, o'ziga barchasi kegin, shundoq tashlangan. Kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Oh, kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, sevishaylik yuz yoshgacha.
ketkim kelmaydi. Rashkim yomon, ko'p yillar birgamiz ammo rashkim qolmaydi hamon. Qizg'onib yonib ketsam eslataman bir so'zni, aytaman yoniga borib qulog'iga shu gapni. Kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Oh kel dardingni bo'lishgim, qaytadan tanishgim, sevgilingman sevgilim. Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, sevishaylik 100 yoshgacha, kuyib bo'lsinlar. Kerakmas molu dunyosi, qursin dunyosi, sevdim uni tovonimdan boshgacha. Sevgimiz boshqacha.